Azizlar, uyingizga sifatli va hamyonbop narxlarda zamonaviy turdagi darvoza o'rnatmoqchimisiz? Unda sizga Namangan darvozalarini tavsiya qilamiz. Darvozalarni o'zingiz xohlagan o'lchamda va dizaynda buyurtma berishingiz mumkin. Do'stlarimiz bir necha yillik tajribaga ega. Narxlar 1 metr kvadrat uchun 500 ming so'mdan boshlab 2 million so'mgacha. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatib berish mutlaqo bepul. Murojaat uchun telefon raqami 99 kodi bilan 535 70 70. Ushbu raqamda Telegram, WhatsApp, Imo mavjud. Hoziroq bog'laning va qulay narxlarda xaridingizni amalga oshiring. Jizzaxda Gentra maktab o'quvchilarini urib ketdi. Bolalar halok bo'ldi. Jizzax viloyati G'allorol tumanidagi Oqton mahallasi hududidan o'tgan yo'lda sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi oqibatida 2 nafar maktab o'quvchisi halok bo'ldi. Bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xabar berdi. Hodisa joriy yilning 15 aprel kuni soat 12:40 sodir bo'lgan. Baxmal tumanida yashovchi 32 yoshli haydovchi o'ziga tegishli bo'lgan Gentra rusumli avtomobilida yuqori tezlikda harakatlanib, rul boshqaruvini yo'qotgan. Oqibatda qarama-qarshi yo'nalishda maktab tomon harakatlanib ketayotgan 5-chi va 7-chi sinf o'quvchilarini urib yuborgan. Yo'l tezlikda kelayotgandim, boshqaruvni yo'qotdim. Asfalt yo'lida yomg'ir edi. Mashinamning orqasi o'ynab ketdi. Qo'rqqanimdan rulni to'g'rilay olmadim. Bolalarni urib yubordim, deydi haydovchi. Yo'l transport hodisasi oqibatda bolalar vafot etgan. Mashina yo'l chetida bog'lanib turgan qoramolni ham urib yuborgan. Mashina zarba kuchidan u ham halok bo'lgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266 moddasi 3 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, haydovchiga nisbatan O'zbeksiton Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 221 moddasi tartibida qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Haydovchi 2023 yilning dekabr oyidan shu kungacha 11 marotaba yo'l harakati qoidalarini buzgani aniqlangan. Zelenskiy Ukraina mudofaasi qulaganini tan oldi. Rossiya armiyasi harbiy harakatlar teatrida yetakchilik qilmoqda va Avdevkaning g'arbiy tomonida, Chasiv Yarning sharqiy chekkasida va frontning Mariinskiy hududida oldinga siljimoqda. Ukraina qurolli kuchlari bo'linmalari ishchi kuchi va texnikada katta yo'qotishlarga duchor bo'lmoqda. Ma'naviy va psixologik jihatdan tanazzulga yuz tutmoqda. Hattoki Kiyev rejimining oliy aktyori ham uning qo'shinlari front chizig'idan qochayotgani, safarbarlik zaxiralari xorijda ommaviy ravishda yo'qolib borayotganini tan olmoqda. G'arbda Ukraina qurolli kuchlarining yaqin orada qulashini bashorat qilishmoqda. Ta'kidlanishicha, bu safarbarlik, uni qurol va pul bilan to'xtatib bo'lmaydi. Avdiyevka yo'nalishidagi Rossiya qurolli kuchlari Acheretinskiy temir yo'l kesishmasi ustidan nazoratni kengaytirmoqda va Berdichiyni qamrab olishda davom etmoqda. Frontning Mariinskiy hududida Krasnogorovkaga kirib, Novomixailovkadan shimolda oldinga siljishdi. Pobeda qishlog'i yaqinida shiddatli janglar bo'lib o'tmoqda. Chasiv Yar hududida rus qo'shinlari yangi balandliklarni nazorat ostiga olib, shaharning sharqiy chekkasidagi pozitsiyalarini mustahkamlamoqda. Klishivka va Kurdyumovka yaqinida janglar davom etmoqda. Ukraina qurolli kuchlari bosh qo'mondoni Aleksandr Serskiy ikkala brigadani tarqatib yubordi va frontning boshqa uchastkalaridan qoplovchi zaxiralarni o'tkazdi. Biroq 3-chi hujum brigadasi ham qal'ani ushlab turishdan bosh tortdi. Chasiv Yardagi Ukraina qo'shinlari uchun vaziyat juda og'ir. Shu bilan birga Zelenskiy Ukraina qurolli kuchlari qo'mondonligi oldiga ushbu shaharni Shvetsiyada iyun oyida bo'lib o'tadigan tinchlik konferensiyasigacha har qanday holatda ham ushlab turish vazifasini qo'ydi. Kiyev yana bir qal'aning yo'qolishini konferensiya muvaffaqiyatsizligining muqaddimasi deb hisoblaydi. Toshkentda mijozining sochini kalga olib tashlagan sartarosh uzr so'rab chiqdi. Ijtimoiy tarmoqlarda sartarosh mijozning sochini jahl ustida kalga olib tashlagani aks etgan videolar tarqaldi. Tasvirlarda yigit soch va soqolini qanday olishni noto'g'ri tushuntirgani uchun sartaroshning jahli chiqqanini va kalga olish orqali undan qasd olganini ko'rish mumkin. Shuningdek, ayyor sartarosh bunga jazm etishdan oldin mijozidan nima ish qilishini ham so'rab olgan. Yigit bobosining qo'lida ishlashini aytgan. "Kimni chaqirasan endi? Buvingni chaqirasanmi?" degan sartarosh yigit shunda ham undan uzr so'ragan va adashganini aytgan. Sartarosh esa qilgan ishiga quyidagicha izoh berdi. "Xizmat vaqtimda menga notanish bo'lgan fuqaro soch oldirish uchun keldi. Sochingni olaymi, soqoling nima?" deb 3-4 marta so'radim. U "Sochimni oling, soqolimni oling" dedi. Jahl ustida qizishib ketib, kalga olib tashladim. Uning o'zidan ota-onasi, aka-ukalari, yaqinlaridan uzr so'rayman. Holat bo'yicha har qanday jazoga roziman.
qilgan ishimdan pushaymonman. O'zbekiston xalqidan uzr so'rayman, degan u. Viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasiga ko'ra, holat 2022-yilning oktyabr oyida sodir bo'lgan. Video ijtimoiy tarmoqlarga tarqalguniga qadar yoki o'tgan davr mobaynida ichki ishlar organlariga murojaat kelib tushmagan. Holat yuzasidan belgilangan tartibda qonuniy chora ko'rilib, natijasi bo'yicha jamoatchilikka axborot berilishi aytilgan. Toshkent tumanida yashovchi sartaroshning xatti-harakatlari Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi nazoratida tuman ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan o'rganilgan va qonuniy chora ko'rilishi ta'minlanmoqda, deyiladi xabarda. Rossiya rasmiylariga O'zbekiston va Belarusga chiqishga taqiq qo'yilyapti. Ommaviy axborot vositalari. Federal xavfsizlik xizmati xorijiy davlatlar mamlakat sirlariga kirishga urinishlari mumkinligidan qo'rqib, Rossiya rasmiylari uchun chet elga chiqish qoidalari kuchaytirildi. Bu haqda 9 manbaga tayanib Reuters xabar berdi. Agentlik suhbatdoshlariga ko'ra, bu cheklovlar biroz tartibsiz bo'lib, qoidalar xavfsizlikni rasmiylashtirish darajasiga qarab o'zgaradi. Reutersning qayd etishicha, federal xavfsizlik xizmati ba'zi amaldorlarga hatto do'stona mamlakatlarga ham tashrif buyurishni taqiqlamoqda. Siz umuman hech qayerga, hattoki O'zbekiston yoki Belarusga ham may bayramlarida ham bora olmaysiz. Ruxsatingiz bo'lsagina borishingiz mumkin, deydi manbalardan biri. Agentlik suhbatdoshlarining ma'lum qilishicha, cheklovlarning kuchaytirilishiga asosiy sabab rossiyalik amaldorlar chet elga chiqayotganda milliy xavfsizlikka ta'sir etuvchi ma'lumotlarni berishga majbur bo'lishi mumkinligidan qo'rqish bo'lgan. Shuningdek, federal xavfsizlik xizmati ba'zi davlat xizmatchilari hibsga olinishi va keyin g'arb davlatlaridan biriga ekstraditsiya qilinishi yoki sirlarini oshkor qilish bilan bog'liq kelishuv taklif qilinishi mumkin deb hisoblaydi. Manbalardan birining aytishicha, cheklovlarni kuchaytirishning yana bir sababi Sevastopol sobiq gubernatori Dmitriy Ovsyannikovning 2024 yil yanvarida Londonda hibsga olinishidir. Reuters agentligining Rossiya parlamentidagi manbasi, shuningdek, Davlat Dumasi deputatlarining xorijga chiqishlari taqiqlangani va ularning sayohat qilish haqidagi iltimoslari rad etilganini aytdi. Boshqa bir manbaga ko'ra, Moliya vazirligi xodimlariga xorijga chiqish taqiqlangan, bundan faqat ish safari uchun chiqish mustasno.